Ümtaköv! Kısamam eşitmeydi. Oldingiz şu dorozası yakşıydı. Zamuga mı özüm ulan da? Yakşı çıktı mı? Kaçtın ya, kras kras yavuz o, toza. Zamuyladan, her gün anla koyuldu ya. Endilikda bizning filiallardan aviachipta va temiryo'l chiptalari xarid qilishingiz mumkin. Aviachipta narxlarini Jahongir Toshmatov Telegram kanali orqali muntazam kuzatib boring. Safaringiz bexatar bo'lsin. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. O'z yaqinda ko'p turgan qadrdonlar, yaxshimisizlar, tanjonlaringiz sog'mi? O'tgan safargi videoda to'n kiyib olganman, arvaraga tashlaymi deydi. Tashlik. Yani uzun narsa kiyursa soğuk o'tmaydi. Vohalilar va ko'proq masalan Surxondaryo, Qashqadaryo tomonlarga borganimda kichik-kichik bolachalar ham to'n kiyib yuribdi-da, o'zini qadriga yetadi. O'shuncha o'zim qadrimga yetib, mahallada to'n kiyib olib, shapkani bosib olib yuribman. Chunki hozir kasal sal yelashadigan payt. Obunachilar, maqsadga o'taylik. Biz Umidjon akamizni uylarini oldida turibmiz. Umidjon akamiz dorozasi. Mana shu dorozani 2019 yili tugaş paytida 2020'nin başında mana shu dorozani qo'ydirgandik. Umidjon akamiz hozir operator bo'lib turibdi, har doim kerak. Umidjon akamizni qo'ydirgandik mana shu dorozani. 7 million qanchaga tushgandi. O'sha paytda biz o'sha ustaga bu dorozani orqa tomonda kichkinagina bir eshikni ham aytgandik. O'sha usta ko'rib turgan bo'lsangiz, rahmat, tan joyi sog' bo'lsin. Mana uni olib kelib, uni keyin olib kelib beraman, shu bo'yicha qolib ketdi. Endi uje 3 yil bo'lyapti obunachida. O'shanga hozir Umid aka telefon qilib qoladi. Men aytib shunaqa dedim, orqa tomonga dedim, eshik qo'ydirdim. Dorozan kiras kerak deb. Men hali ham dedi, dorozan baquvat dedi, usta zo'r qilib bergan ekan. Eshik dedi, hali ham o'shini baquvatligicha turibdi dedi. O'sha orqa tomondagi qilib bergan eshikni olsalar ko'rsataman, yuringlar. Mana shu yerda o'tamiz. Oblegim materiallar, materiallarga obunachi ishini o'ylayman. Bunaqa material ancha-muncha joyda topilmaydi, o'g'il bolachiga. 5 yil, biro chaqirsa ham eshitilmaydi, ichkariga umuman haliga akvalar ham damini oladi-da. Dang'illamaydi. Dang'illamaydi. Mana obunachida 3 yildan beri xizmat ko'rsatyapti. Mana bunday qilsa yopiladi. Zamuga o'zi bilan-da. Yaxshi chiqdimi? Kashtni kraskasi ham zo'r, toza. Zamuylar ham originaldan qo'yilgan. Endi hozir Umid aka Anvarjon dedi, sanki zo'r chiqibdi dedi, men aytdim sizniki ham zo'r-ku deb. Yuring dedim, bitta video qilaylik dedim. Xullas Umid aka, bitta gap, to'g'ri gap. Xafa bo'lmang, o'tgan narsa o'tib ketdi. Inson kechirimli bo'lishi kerak. Kechiring o'sha insonni, mayli kechiring. Endi boshqalar undan qilmasligi kerak-da. Dagor Darojin deni Rusda bekorga aytmagan. Dagor qildingizmi? Mashinani o'lchab ketdingizmi? Kelib qo'yib berishingiz kerak. Mana mana Bog'dodli ukalarimizga ham rahmat, tanjolari sog' bo'lsin. Telefon qilgandim, kakasi shu Andijondan eshik qo'yib kelishgan ekan, kelib ofisiyani qoldiraman. Shunaqa shunaqa doroza desam bo'ldi gap yo'q aka dedi. Endi u dorozachilar bir-birini yomonlamaydi-da. Men aytdim, aka to'g'risi dedi, videoda aytmaylik dedi. Gruntovka sepmagan ekan dedi. Shuni material, yangi material kelgan paytda ustida bar yog' bo'lganda, ana shunda sep turib, shuni olib kelib, yangi yaltiratib olib kelib qo'yib yuborgan ekanda. Hozir u bolalar ofisiyaniga qo'yib qo'yaman, silkasini o'tib ko'rsalar, polni shilib tozalab, artib, tozalab, o'zini suv bo'lgan suvda artib, gruntovkani sepib, uni orqasidan keyin kraskani sepib, kraskadan keyin lak sepib qo'yishdi. Kraskada ham sochim o'sha originaldan tez quriydigandan qilishdi. Endi Umid aka, yo men qo'y, hozir telefon qilamiz. Endi menga qo'yilgan sizga ham qo'yiladi. Sizga ham bitta qo'ydiramiz. Hozir ukamni o'lchovi necha chiqdi men? 1:240. 1:240. Olib keltirib qo'ydiramiz, xudo xolasa. Endi siz ham haqingizmi endi anaqadek doroza qo'shilganingiz bilan mana burunda tursa bo'lmaydiku, to'g'rimi obunachilar? O'shuning uchun, keyin hurmatli obunachilar, haqiqatdan shu sizlar kabi bizni kanalni qoldirmasdan kuzatib boradigan ashaddiy obunachi ekan. Rossiya Federatsiyasida yo O'zbekistonda ko'rib turgan insonlar bo'lsa, bemalol telefon qo'yinglar. O'zimizni mana shu kayfiyati ham yaxshi bo'lgan. Nima deydi? Xushchaqcha. U odam bola bilan gaplashsa zerikmas ekan. Shunaqa bo'lar ekan. Bemalol telefon qilsalar ham bo'ladi. Hozir u bolalarni gaplashamiz-da. Albatta dorozan qo'yilgandan keyin xudo xolasa ochilish marosimini qilamiz.
biz bilan qo'yinglar. Agar doroza yo'msachi domlaringa misol o'sha kichkina eshikchalardan qo'ydiraman desalang, bemalol mana shu ukamizga telefon qilib, sizlarga bepul reklama. O Rossiyada turgan bemalol telefon qilib, o'sha bilan bog'lanib turib, Rossiyada pul o'tkazib, misol o'sha aytgan kunlarga olib borib qo'yib berar ekan. Mana kichkina eshiklarda ham qo'ydirdik dedi. Chiroyli qilib qo'ydirdik. Odam bir havas qiladi. Endi baribir o'zingga xushyor bo'l, qo'shingni o'g'ri tutma dedi. Endi uyingiz dorozingiz mustahkam bo'lsa, bemalol uyingizda ham tinchlik yotasiz. Uy ko'chada tirq qaysa mana yerda bunaqa eshik bo'lsa, bunaqa eshikda shamol ham ochib yuradi-da. Odamlar yotsa shamol ham ochib yuradi. Bemalol hirpillab yotibdi. Mana shunaqa. Ishonmaysan Said. Mana yerda 5 marta 6 marta kelgan bo'lsa, signal ezama chiqmaydi-da. Anvar dedi, mana doroza gilamli bo'lganlar mana tomon ochiq dedi. Bu yog'i bemalol uxlay olmayapman dedi. Mana endi ahvol. Hozir mana chaqirdi uyda atrofda aylanib yuribmiz-da. Eshitmayapti. Uvdaga desak ham. Mana og'rachilar ko'rasizlarmi? Yashirolishdi. Endi mana yerda hali tilla svetni yaltiratib qo'ysa, kelgan odam mana shunday qilib ketaveradi-da. Juda chiroyli bo'libdi. Mana nihoyat Umidjon aka niyatiga yetdi. Mana dorozalarni ham chiroyli qilib qo'yib berildi. Mana taylarga eshik enaqlarini to'kishib qo'ydi mana. Umuman ovoz ichkari kirmasin deb taylarni ham enaq qilib qo'ydi. To'g'risi, qirg'oqlarni ham yopishib qo'ydi. Mo'ng'ayda chiroyli qirg'oqlarni ham quloqlarini yopib, chaspaylargacha qoqib qo'ydi. Birov eshitsa ham chiqib yuban degan bo'lmayman. Zo'r olagin. Buyurmasin. Shu Bodat ukalarimizga ham rahmat. Tanzalar sog' bo'lsin. Lekin menga qiyin bo'ldi. Telefon qilsam ko'tarmaydi, signal esa ham chiqmaydi. Mana o'sha odam sizlarga ko'rsatdim odam. Mana o'sha odam. Assalomu alaykum. Qalay endi Umidjon aka? Yaxshi rahmat. Yaxshimi? Zo'rmi? Yaxshi. Buyursin endi. Qarang, va gap yo'q. Juda chiroyli. Xursandmisiz Umidjon aka? Aslida paradni eshigida endi bu ayollar uchun bir kelgan anaqa to'y-to'r kunlarda kirish chiqish darvoza edi. Buni yana vola qilib zakaz qilganmiz, o'xuni bilan. Ha. Bu keyin tashlab ketaman bilan endi yaqinda keldi, kech qolib ketdi. Poyiz bo'lmagan. Ya boshqa poyizdan boshqasi jo'natib yubordi, obunachilar. Gapi mana shu bog'da yuklamizga rahmat. Tani joni sog'biz, mana chiroyli ko'rinishi ham chiroyli. Orqali bekada. Endi haqiqatda eshitilmas ekanda chaqirsiz. Eshitilmas ekan. Yo, mana yerda tursam hali boyagi parda borib aytdim, ko'rmam turadi, da dedim. Umid aka beshta odam chiqdi shekilli, tiqtiqarib yurib qoladi. Yo, endi yaxshi bo'ldi, bu yana yaxshi bo'ldi. Sizga yaxshi bo'ldi. Bizga chatoq bo'ldi. Bizga chatoq. Biz yugurib chiqib o'zi o'rganib qolganmiz, signal keladi, yugurib ko'rinib turadi, chiqib o'rardik. Endi haligi video davomi deb aytganman, o'zingga xushyor bo'l, qo'shni o'rtinma. Baribir misol eshigingiz bo'lsa yaxshida, uzoqroq joyga ketsam, ko'yingiz xotirjam, katta eshikdan ham, kichkina eshikdan ham qullab ketaverasiz. Endi biz mahallada o'g'ri yo'q-ku. Endi baribir ariya tomoniga qarshi baribir eshik bo'lgan yaxshida. Lekin eshik juda chiroyli chiqdi obunachilar. Menikidan ham zo'r chiqdi omi lekin. Gap yo'q. Umid aka nolalar yetib bordim deymanda. Xo'p, hurmatli obunachilar. Sal xira ko'rinyapti-da. Ana endi nima ko'rdingmi? Bo'lmasam sizlar bilan xayrlashmaymiz. Bundan keyingi videolarda ko'rishguncha juda qolamiz. Anchadan beri bu kanalda video qo'yganim yo'q edi. Xudo xolasa bu kanalda ham ajoyib-ajoyib videolar qo'yamiz. Bugun mana Toshkentda qor yog'ibdi, tizza bo'yi qor yog'ibdi. Hozir akam telefon qildi Toshkentga. Sizda bu endi perval nima bo'lyapti bilmadim endi. Yog'yapti ekan Toshkent. Yog'yapti ekan. Bizda ham hozir sovuq tushdi. Mana tonlarni yechib, u mana kurtkalarga o'tdik, telpalarga o'tdik, kepkalarga o'tdik. Sizlarda ob-havo qanaqa? Albatta kommentariya yozib qoldinglar. Biz bilan qo'yinglar. Sog' bo'linglar.